بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siz aziz dindoshlarimizdan kelayotgan turli tuman savollardan ba'zilarida hazil to'g'risida so'rovlar ham bor. Ya'ni kishilarimiz hazillashish bizning dinimizda bormi? Bo'lsa qandoq degan ma'noda savollarni beradi. Umuman bu ma'noda kishilarni qarashlari har xil. Ba'zi birlar hazillashish to'g'ri kelmaydi, chunki xalqning ichida hazilning oxiri zil degan matal bor, maqol bor. Oxiri borib yaxshilik bilan tugamaydigan narsani bizning dinimizda qabul bo'lmasligi haqiqatdir degan tushunchalar bor. Ba'zi birlar esa o'sha narsani kengroq tushunishadi va bo'laveradi, nima farqi bor edi degan ma'noni ham aytishadi. Barcha holatlardagi kabi bu holatda ham biz bu mavzuni haqiqatini anglash uchun dinimiz ta'limotlariga nazar solishimiz, o'sha ta'limotlar ichida javob axtarishimiz kerak bo'ladi. Islom dinini inson hayotiga umumiy tarzdagi ta'limotlariga nazar soladigan bo'lsak, albatta yengillik, osonlik, kishilarga malol keltirmaslik, tanglik tug'dirmaslik, og'irlik yuklamaslik ta'limotlari ustun turishini ko'ramiz. Shu bilan birga ana shu narsalarda chegaradan chiqib ketmaslik, e'tiborsiz qolmaslik holatlari ham bor va hamma narsalarda o'rtachalik yo'li tutilganligini, vasatiylik yo'li borligini ko'ramiz. Ana o'sha ta'limotlardan kelib chiqadigan bo'lsak, hozir o'rganayotgan mavzuimiz hazil mavzusida ham o'rtachalikni biz ko'ramiz. Islom dinida insonlarni doim qovoq solib, peshonasini tirishtirib, jiddilikni shiddatli tarafiga o'tib, faqat xo'mraygan holda yurish tavsiya qilinmagan. Bunday holat albatta yakka shaxslarga ham, oilalarga ham, jamiyatlarga ham osonlik keltirmasligi aniq. Balki ochiq yuzlik bo'lish, insonlar bilan muomalada yaxshi bir xushhollikni izhor etish tavsiyasi bo'ladi. Hadis kitoblarimizda, odob boblarida ochiq yuzli bo'lish ajri savobga sabab bo'lishini ham aytilgan. Birodarlar bilan, yori do'stlar bilan, kishilar bilan uchrashganda tundlik, qovoq osish, xo'mrayish emas, balki ochiq yuzli bo'lish, xushnud bo'lish holatlari targ'ib qilingan. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlarining muborak hadislaridan birida tabassumuka fi vajhi akhika sadaqatun deganlar. Ya'ni birodaringni yuziga qarab tabassum qilishing sadaqadir. Birov sadaqa qilib qancha ajr savob olsa, birodarlarini yuziga tabassum bilan boqib, xushhol bo'lib ko'ringan inson ham shuncha sadaqani savobini olishi hadis sharifda ta'kidlangan.
Hazil manası ise hazil mutayiba, kişiler bilen kumnak derecede buluş ve yengil bir kişilerini halini hoşgalıya kıladığan gap sözlerini aytış düşünüledi. Bu ham meyyarı da buladı. Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özlerinin haletleri şunday bo'lgan. Bir qancha rivoyatlarda sahabayı kiramlar bilen hazilleşkerleri, lekin hazilleri fakat rost, doğru, yolg'on aralashmagan, birovga azor bermaydigan, balki husnudlik, xursandchilikni baxsh etadigan chiroyli hazillar bo'lgan. Misol uchun bir kishi kelib Rasul Akram alayhissalotu vassalomga, ya Allohning rasuli, menga mingani bir narsa bering deb so'radi. Ya'ni u kishini ulovi yo'q ekan, minadigan ulovi yo'q bo'lgani uchun so'raganlar. Shunda Rasul Akram alayhissalotu vassalom, seni tuyaning bolasiga mindiramiz dedilar. Hazil ma'nosida aytildi. Bu gapni savol so'rovchi jiddiyga oldida bu kichkina tuyani qanaqa qilib minaman degan ma'noda men tuyani bolasini nima qilaman dedi. Ya'ni bu gapida menga beradigan narsangiz minishga to'g'ri kelmaydi-ku. Kichkina botaloqni minib bo'larmidi degan ma'no bor edi. Shunda Rasul Akram alayhissalotu vasallam kulib, katta birovlar minadigan tuya ham tuyaning bolasi bo'ladi-da, dedilar. Ya'ni uni ham tuya tuqqan. Rasululloh hazil tariqasida shu gapni aytganlar. Yana bir rivoyatda bir ayol "Men ham jannatga kiramanmi?" deb so'raganlarida jannatga qarilar kirmaydi deganlar. Şimdi haregi ayol yığlap arkalarına kaçkende kulüp durup, yok, cennetke kirgen hala da karib olmaydı. Degen mananı düşündürgenler, köprak şu, bazı insanlar, erkek ayarlar, cennetke kirgenleri de 33 yaşları da buladı. Yani hemma taraftan kemalge erişken, yaşlık, bakuvatlik, güzellik, hemma tarafları turuşken peyti deyip aytiladi. Ana o'sha aytma, ya'ni ki jannatga kirayotganda qari holda bo'lmaydi degan ma'noni qarilar jannatga kirmaydi deb aytganlar. Haliga ayol boshqacha tushunib yig'lashga o'tganlar. Keyin Rasululloh yana gapni to'g'rilaganlar. Mana shunga o'xshash Rasul Akram alayhisolatu vasallamning hayotlarida, tajribalarida bir qancha hazil mutoyiba gap so'zlar, harakatlar bo'lgan. Sahabalarının içlerinde hem şunaka kişiler bugün, hadiseler bugün, rivayetlerde kigen. Demek ortaça halde bulup, yalganı araleştirmezden, hazil mutayiba kılış, yengil sözlerini aytıp birbirlerine çakçaklaşış manası bizi dinimizde hem var. Ana uşanın çekilesini biliş gerek. Yalganı araleştirmezlik gerek. Birovga azor yetadigan gaplardan hazil qilib aytmaslik kerak. Kimnidir qoralab, masxara qilib, ustidan kulish ma'nolari bo'lmaslik kerak. Ana shunda yaxshi bir holat bo'ladi. Bu shariat ruxsat berilgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari qilgan sahobai kiramlarning orasida ham bo'lib turgan bir holat bo'ladi. Mana shuni biz yaxshi tushunishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo dinimizning barcha ta'limotlari kabi bu bobdagi ta'limotlarini ham to'g'ri tushunib, ularga to'g'ri amal qilishimizni hammamizga o'zi nasib etgan bo'lsin.